Abandoned Baby qoldirib ketilgan kodi. Bu sham patronida 3 ta sham qatnashadi. Birinchi va 3-chi shamlar uzun, o'rtadagi 2-chi sham bo'lsa kichkina. Bu sham patroni hozirgi trend o'zgarishi ehtimolini bildiradi. Nomlanishi g'alatiligiga qaramasdan kuchli burilish signalini beradigan patron deb hisoblanadi. Absolute Drawdown mutlaq pasayish. Bu butun ish davomida depozitni boshlang'ich darajasi bilan minimal pasaygan darajasi o'rtasidagi farq. Bu ko'rsatkich sizni yo'qotishingiz savdo paytida dastlabki depozitga nisbatan qanchalik katta bo'lishi mumkinligini aytadi. Account history. Hisob tarixi. Bu MetaTrader platformasida yoki boshqa terminalida ma'lum bir hisob bo'yicha amalga oshirilgan savdolar tarixi. Oddiy qilib aytganda, bu nechta sdelka ochib, yopganingizni hammasini saqlab qoladigan bo'lim. Accumulation distribution. To'plash tarqatish. Qisqartirib A va D indeksi yoki A va D chizig'i joriy tendensiyaning kuchini tasdiqlash yoki rad etishga yordam beradigan texnik tahlil indikatori. A va D liniyasi Mark Chaykin tomonidan jami pul oqimini baholash uchun ishlab chiqarilgan. Actionary waves harakat yoki tendensiya to'lqini. Bu umumiy narx harakati yo'nalishi bo'ylab harakatlanayotgan to'lqinga aytiladi. Harakat 2 turga bo'linadi. Trend bo'ylab yoki unga qarshi. Actionary waves aynan trend bo'ylab narx harakatiga ergashgan to'lqin hisoblanadi. Adaptive Moving Average moslashuvchan harakatlanuvchi o'rtacha. Indikator qisqartirilgan nomi AMA. Bozor o'zgaruvchanligini hisobga olish uchun ishlab chiqarilgan texnik tahlil indikatori. Yaratuvchisi Perry Kaufman tomonidan Smarter Trading kitobida to'liq tavsiflangan. ADP Non-Farm Employment Change qishloq xo'jaligidan tashqari bandlik o'zgarishi. Bu AQSh iqtisodiyotining asosiy tarmoqlarida bandlik darajasining oylik o'zgarishini aks ettiradi. Ko'rsatkich qishloq xo'jaligidagi vaziyatni hisobga olmaydi. Advance Block oldindan blokirovka. Bu sham patronida 3 ta sham qatnashadi. Sham harakati standart emas. Har bir sham ochilishi oldingi sham yopilishidan pastroqda. Bu sham patroni resistance zonasida ayiqlar kuchi oshayotganini bildiradi. ADX Average Directional Index o'rta yo'nalish indeksi. Bu narx tendensiyasi mavjudligini aniqlash uchun Wells Wilder tomonidan ishlab chiqarilgan texnik tahlil indikatori. Indikator 25 dan yuqorida bo'lsa, bozorda tendensiya mavjudligini ko'rsatadi. Affiliate hamkor. Affiliate so'zi ingliz tilidan tarjimada hamkor degan ma'noni anglatadi. Hamkorlik turlari har xil bo'ladi. To'g'ridan to'g'ri va ko'p bosqichli. Oddiy qilib aytganda, siz o'z brokeringizni boshqalarga taklif qilganingizda to'g'ridan to'g'ri hamkor hisoblanasiz. Aggregate risk umumiy yoki yalpi xavf. Bank yoki moliya muassasasi bitta mijozning forex shartnomalariga duchor bo'lgan holatga aytiladi. Agar muassasa bitta mijoz bilan juda ko'p shartnoma tuzgan bo'lsa, mijoz o'zining barcha shartnomalaridagi ulushini to'lamasa, u katta zarar ko'rishi mumkin. Algorithmic trading. Algoritmik savdo. Bu narx, vaqt va hajmni hisobga olib, avtomatik buyurtmalarni bajarish jarayoni. Oddiy qilib aytganda, sizni o'rningizga ishlaydigan robotlar va maslahatchilar nazarda tutilyapti. Alligator. Doktor Bill Williams tomonidan ishlab chiqarilgan texnik indikator. Alligator indikatori tendensiyani tan olish va savdoga qachon kirishni aniqlash uchun foydali vizual vositadir. Andrews Pitchfork. Andrewning vilkasi. Doktor Alan Andrews tomonidan ishlab chiqarilgan texnik tahlil vositasi. Vilka 3 ta chiziqdan iborat. O'rta chiziq asosiy va yuqori hamda pastki chiziqlardan. U tendensiya va burilishlarni aniqlash uchun ishlatiladi. Arbitraj qimmatli qog'oz bir bozorda sotib olinganda va bir vaqtning o'zida boshqa bozorda qimmatroq narxda sotilganda sodir bo'ladi. Ikki bozorda bir xil aktivning narxidagi vaqtinchalik farq treyderlarga foyda olish imkonini beradi. Ascending Trend Channel o'sayotgan trend kanali. Parallel ko'tarilgan support va resistance chiziqlari orasidagi narx harakati sxemasiga aytiladi. Oddiy qilib aytganimizda, bu narxni yuqoriga harakati davomida hosil bo'ladigan kanali.
ascending trend line. O'sayotgan trend chizig'i. Bu chiziq 2 yoki undan ortiq narxning yuqori minimumlarini birlashtirish orqali chiziladi. Oddiy qilib aytganda bu standart uptrend chizig'i. Asian Session, Osiyo sessiyasi. Savdo faoliyati GMT plus BH. Toshkent vaqti bilan soat 4:00 dan to 13:00 gacha davom etadi. Oddiy qilib aytganimda, bu davrda Osiyoning asosiy banklari va treyderlari aktiv ishlaydigan vaqtlari. Ask, so'rash. Bu aktivni sotib olish narxi. Broker o'z mijozlarini buy buyurtmalarini bajaradigan narx. Oddiy qilib aytganda biz buy tugmasini bosganimizda sdelkalarimiz aynan ask darajasida ochiladi. Asset, aktiv. Bu jismoniy shaxs, korporatsiya yoki mamlakatga tegishli bo'lgan qimmatli element yoki resurs. Oddiy qilib aytganda aktiv egasi uni yordamida foyda olishi yoki hech bo'lmaganda shuni sotib foydasini olishi mumkin.